Assalomu alaykum. Bugungi videoda ehtimollikni hisoblashni o'rganamiz. Demak, ehtimollikni asosiy 3 ta tarifiga ko'ra qanday hisoblaymiz va ular qaysi holatlarni o'z ichiga oladi? Birinchisi klassik ehtimollik. Klassik ehtimollikda umumiy formulasi m taqsim n. M bu moyil hodisalar soni. Moyil hodisalar soni. N umumiy son. Umumiy hodisalar soni. Umumiy hodisalar soni. Agar biz A hodisani shoshqol toshida 2 raqami tushish ehtimoli deydigan bo'lsak, PA teng bo'ladi. Shoshqol toshida 2 raqami faqat bitta tomonda yozilgan va uni 6 ta tomoni bor. Demak, ehtimolligi 1/6 ga teng bo'ladi. Va ikkinchi holati statistik ehtimollik yoki statistik tarifi. Bunda m taqsim n yoki ko'rinishi boshqacha yozilishi ham mumkin. Na taqsim n. Demak, nima degani bu? Yetarlicha katta o'lchamda tajriba o'tkaziladi va o'sha tajribani umumiy soni mahrajda A hodisa ro'y berganlik soni suratda yoziladi. Masalan, yangi preparatni sinovdan o'tkazish natijasida 10,000 ta insondan faqat 3 tasida nojo'ya holat kuzatildi. Demak, bu preparatni nojo'ya ta'siri 0,10 dan 3 ehtimollikka ega ekan. Uchinchi holat. Birinchi va ikkinchi holatning asosiy farqi, birinchi holatda umumiy holat ko'riladigan bo'lsa, ikkinchisida tajriba o'tkazilgandan so'ng, tajribadan keyingi ehtimollikni topamiz. Uchinchi holatimiz bu geometrik ehtimollik. Geometrik ehtimollik bunda qarashimiz kerak bo'lgan hodisalar shu darajada ko'p bo'ladiki, buni o'lchashni, hisoblashni imkoni bo'lmaydi. Shuning uchun biz qidirayotgan hodisalarimizni sonini o'rniga uni yuzasini berib ketamiz. Uni yuzasini umumiy yuzaga nisbatan. Masalan, koordinata nurida, koordinatalar sistemasida nuqtalari 0,0, uchlari 0,0, 2,0, 2,2 va 0,2 bo'lgan koordinatalar deyotgan kvadratning ichiga taxminiy bitta doira chizilgan va doiraning radiusi 1 cm va taxmin olingan nuqta aynan shu doiraning ichida yotish ehtimolligini topishimiz kerak. Bunda aynan kvadratni ichidan cheksiz nuqta olganimiz uchun, har birini buni sanab chiqishni iloji bo'lmaganligi uchun biz doiraning yuzini kvadratning yuziga nisbatan topamiz. PA kvadratning yuzi 2 ning kvadrati, buniki PR kvadrat.
pi taqsim 4 degan yechimni beradi.